Assalomu alaykum, YouTube kanalida kuzatuvchi obunachilarimiz. 21-mart mana парник ka kelgan Real Tego degan giloslarimiz. Mana уже g'o'ra bo'lib qoldi. O'zini chaynatadi, ertaki gilos. Ko'rib turibsizlar. O'tgan yil ekilgan daraxt. Mana ular ham gilos. Xudo xohlasa buni videolarni tashlab boramiz. Qanaqa holatda, qaysi число da pishadi. Farg'ona viloyati, Quva tumani, Tolmazor qishlog'ida bu gilosimiz. Mana belgilarda yana ikkitadan mevalari bor. Buni ko'p gulini uzib tashlaganman, sababi daraxt o'zini o'zi katta qilib olsin, yana mevaga yotib erta kunda ziyon zahmat yetkazmasin deb. Real Tego, ko'rib turibsizlar, ikkita uchtadan mevasini qo'yib qo'yganman. Birinchi yili hammasi gullagan. Mana bu yerda shoptolimiz bor. Bachata ancha shoptoli. Mana bu ham ishlab qolgan. Mana уже g'o'ra bo'lib qolgan shoptollarimiz ham. Farg'onalik bog'bon kanalini kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa yangi yillardan tashlab boramiz. Mana gilos o'sishlari, holatlari o'ta ideal. Video yoqqan bo'lsa, bunisi chaynib qolibdi. Bitta like bosib, gilosga qiziqqan tanishlarga yuborib qo'yamiz. O'sishlari o'ta ideal. Mana 21-mart sanasida.